Bu semsan itachi. Senge toqta dedim. Men endi qaytadan tirildim. Sen bilan gaplashishga vaqtim yo'q. Meni qiladigan ishlarim hali juda ham ko'p. Lekin ayni damda sen shu yerdasan va senga beradigan savollarim bor. Keyinroq gaplashamiz. Ammo baribir javob ola olmaysan. Men barchasini bilaman. Sen haqingda barchasini bilaman. Sen bilan jang qilayotganimizda aytgan edim. Har bir inson o'zicha fikr yuritadi. Men sendan sen o'zgacha fikr yurita olasanmi deb so'ragandim. Bir insonga haqiqat bo'lib ko'ringan narsa ikkinchisi uchun illyuziya bo'lishi mumkin. Shuning uchun men ortiq illyuziyada yashamayapman. Men barchasini sening genjutsuing orqali aniq ko'ryapman. Bu ko'zlar seniki. Sasuke sen nimalardan o'tganingni va bu ishlarni nima uchun qilganingni tushunadi. Ammo sening xohishingni bajarishni o'rniga u Kanohani yo'q qilib tashlamoqchi. Shu yo'l bilan u Kanohadan qasos olmoqchi. Uning akasini azob chekishiga sababchi bo'lganlardan. Men allaqachon o'lganman. Gaplashishimizdan hech qanday ma'no yo'q. Chaqiruv usuli. Jenursan. Shu yerda. Agar men o'lsam, sen hech qachon bu usulni to'xtata olmaysan. Va nihoyat omad menga ham kulib boqdi. Qo'lga tushding. Bu yerda nima qilyapsan? Seni ham boshqalar kabi tirildirishdi-ku. Bu ishga jiddiy yondashibsan. Buning sababi oddiy. Men unga bo'ysunmayman. Men Itachi bilan gaplashib olish uchun uni shu yergacha ta'qib qildim. Biz keyinroq gaplashamiz. Avvaliga u bilan shug'ullanaylik. O'ldirmasdan. Barchasi tamom. Menimcha, gapirishimdan foyda yo'q, to'g'rimi? Seni ko'rgan paytim, ortingdan Danzo va Tobi aytgan gaplar rost yoki yolg'onligini bilish uchun bordim. Lekin men undan ham ortig'ini bilib oldim. Sen bilan bo'lsam, o'tmishimiz yodimga tushib ketaveradi. Akasi bilan faxrlangan yosh bolaning his-tuyg'ulari yodimga tushadi. Sen bilan xuddi oldingi davrlardagidek birga bo'lar ekanmiz. Men seni yaxshiroq tushuna boshlayman. Shuning uchun ham seni azob chekishga majbur qilgan Kanohaga bo'lgan nafratim kun bo'yi ortib boraveradi. Men uni har qachongidan ham yomon ko'raman. Mendan voz kechishingning sababi shuki, chunki sen mening katta akamsan. Men esa sening ukangman. Va nima deyishingdan qat'iy nazar, sen meni to'xtata olmaysan. Eda Tensei, ozod bo'l. Katta aka, men senga bo'lgan kelgan barcha narsalarni aytib beraman. Endi yolg'on gapirishdan foyda yo'q.